Tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati O'zbekiston liberal demokratikasi partiyasi O'zbekistona Shavkat Mirziyoyev Qoraqalpog'iston eliga faqat va faqat mehnat bilan kunim o'tadi. Men buni sizlarga kafolat beraman. Büyük bobolarimizning davomchisi bo'lamiz albatta. Men bunga ishonaman. İnsan kadri. Nima degani insan kadri? İnsonni e'zozlash, xalqqa xizmat qilish tizimini amalga oshirish. Xudo xolasa juda katta istaklaringizni, mana shu ishonchlaringizni oqlashga butun vujudim bilan harakat qilishga men va'da beraman albatta. Tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati. O'zbekiston liberal demokratik partiyasidan nomzod Shavkat Miromonovich Mirziyoyev saylovchilarning eng ko'p 87.5% ovozini olib, muqobillik asosida o'tgan saylovda ishonchli g'alaba qozonganini va O'zbekiston Respublikasi prezidenti etib saylanganini ma'lum qilaman. O'zbekiston Respublikasi prezidenti zimmasiga yuklangan vazifalarni vijdonan bajarishga tantanali qasamyod qilaman.